Muhim 24 kunning eng muhim va dolzarb xabarlari bilan sizni tanishtirishda davom etadi. Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda qaysi millatdan sad? Rossiyada o'ldirilgan bola bo'yicha Tojikiston nota yubordi. Litvada 10 minglab odamlar norozilik namoyishlariga chiqishdi. Men ham yarim metr, 1 metrga yetadigan qorni yorib maktabga borganman. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov beligacha qor kechib maktabga borayotgan bolakayni shaxsan qabul qildi. Qaysi millatdansan? Rossiyada o'ldirilgan bola bo'yicha Tojikiston tomoni nota yubordi. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi Rossiya Federatsiyasining Tojikistondagi elchisi Semyon Grigorovni vazirlikka chaqirib, Moskva viloyati Odinstvo tumani Gorki 2 posyolkasidagi Uspenskaya o'rta maktabida sodir bo'lgan qotillik hodisasi yuzasidan norozilik notasini topshirdi. Bu haqda Meduza nashri xabar bermoqda. Vazirlik rasmiy bayonotida ta'kidlanishicha, 2025-yil 16-dekabr kuni ertalab maktabga kelgan 15 yoshli o'quvchi pichoq va gaz balonchasi bilan qo'riqchiga hujum qilib, uni jarohatlagan. So'ngra 4-sinf o'quvchisi Tojikiston fuqarosi bo'lgan Qobiljon Aliyevga bir necha marta pichoq urgan. Bolakay esa voqea joyida vafot etgan. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi bu hujumni milliy adovat asosida sodir etilgan deb baholab, uni qat'iyan qoraladi. Bayonotda aytilishicha, hujumchi bolalarga qaysi millatdansan deb so'ragan va video yozib olingan. Vazirlik Rossiya tomonidan zudlik bilan obyektiv va xolis tergov o'tkazishni talab qildi. Shuningdek, barcha aybdorlarni qonuniy javobgarlikka tortishni so'radi. Marhum Qobiljon Aliyevning onasi shu maktabda farrosh bo'lib ishlagan. Oila bir necha yil oldin erining vafotidan keyin Rossiyaga ko'chib o'tgan. Bolaning Tojikiston va Rossiya fuqaroligi borligi haqida ham ma'lumotlar bor. Xo'sh, voqea aslida qanday sodir bo'ldi? 16-dekabr kuni Moskva viloyatining Odinstvo tumanida o'smir pichoq bilan maktabga kelib, o'quvchilarga hujum qilgan. Hodisa haqida birinchi bo'lib Baza, Mash, Shot, Осторожно Novosti Telegram kanallari xabar berishgan. Ularning so'zlariga ko'ra, hujum Gorki 2 qishlog'i Uspenskaya umumiy o'rta maktabida sodir bo'lgan. Keyinchalik Rossiya Tergov qo'mitasi Telegram kanallarining ushbu xabarlarini tasdiqlagan. Tergov qo'mitasi xabar berishicha, hujum natijasida o'quvchilardan biri halok bo'lgan. Moskva viloyati politsiyasining ma'lumotlariga ko'ra, bola 10 yoshli bo'lib, pichoq jarohatlari olgan. Telegram kanallariga ko'ra 4-sinf o'quvchisi bo'lgan. Telegram kanallardagi xabarlarga ko'ra, hujumchi hozirda qo'lga olingan. Uning ismi Timofey K bo'lib, u 15 yoshda va o'sha maktabning 9-sinf o'quvchisi bo'lgan. Ba'zining ma'lumotlariga ko'ra, hujumdan keyin u o'ldirilgan bolaning jasadi bilan selfi ham tushgan. Rossiya Tergov qo'mitasi qotillik moddasi bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atdi. Hujumchi qo'lga olingan va u tayyorgarlik ko'rganligi, shu jumladan natsionalistlar bilan bog'liq unsurlar haqida xabarlar tarqalgan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi o'z navbatida Tojikiston tomoniga hamdardlik bildirdi va oilaga ta'ziya izhor qildi. Shuningdek, Tojikiston Respublikasining Rossiya Federatsiyasidagi elchixonasiga marhumning oilasi va do'stlari bilan doimiy aloqada bo'lish va bu masalani nazorat qilish topshirildi, deb ta'kidladi Tashqi ishlar vazirligi. Litvada 10 minglab odamlar norozilik namoyishlariga chiqishdi. Litva poytaxti Vilnyusda minglab odamlar parlament oldida LRT davlat jamoat teleradio eshittirish kompaniyasi mustaqilligini himoya qilib, norozilik namoyishlarini davom ettirmoqda. Hukumat koalitsiyasi taklif qilgan qonun o'zgartirishlari LRT general direktorini ishdan bo'shatishni ancha osonlashtiradi. Hozirgi 12 a'zodan 8 tasi ovoz talab qilinsa, yangi loyihada oddiy ko'pchilik yetarli bo'ladi. Shuningdek, ovoz berish yashirin bo'lishi mumkin. Bundan tashqari 2026-2028 yillarda LRT budjeti muzlatilmoqda. Tanqidchilar, jumladan jurnalistlar, xalqaro tashkilotlar va prezident bu o'zgartirishlarni siyosiy bosim va media erkinligiga tahdid deb baholamoqda. 9-dekabrda 10 mingdan ortiq odam namoyishlarga chiqishdi. Hozirda 3 kunlik aksiya davom etmoqda. Parlament oldida lavozlar yoqilmoqda. Hozircha qonun loyihasi parlamentda muhokamada. Oxirgi ovoz berish yaqin kunlarda kutilmoqda. Mojaro Litvaning media erkinligi obro'siga jiddiy putur yetkazishi mumkin deya baholanmoqda. Men ham yarim metr, ba'zan metrga yetadigan qorni yorib maktabga borganman. Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov beligacha qor kechib maktabga borayotgan bolakayni shaxsan o'zi qabul qildi. Qirg'izistonning O'sh viloyati Qoraqo'rg'on tumani Ko'chati qishlog'ida yashovchi 4-sinf o'quvchisi Nurzaman Almazbekovning videosi ijtimoiy tarmoqlarda millionlab ko'rishlarga erishib, keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Videoda bola qorga beligacha botib,
Shunga qaramay maktabga intilayotgani tasvirlangan. Bu tasvir ko'plab yurtdoshlarining yuragini ezdi va bilim olishga bo'lgan qat'iyat ramziga aylandi. Prezident Sadir Jeparov bu videoni ko'rib, bolaning qat'iyatini yuqori baholadi. U avvaliga Nurzamanni prezident Yangi yil archasiga, ya'ni yo'lkaga taklif qilgan. Keyin esa 2025-yil 17-dekabrda prezident bolani shaxsan qabul qilishga qaror qilgan. Uchrashuvda Sadir Jeparov Nurzaman va uning hamrohi, ya'ni 2-sinf o'quvchisi bilan birga kutib olgan. Ularga sovg'alar topshirgan. Sovg'alar ichida noutbuk, smartfon, hatto prezidentning shaxsiy qo'l telefoni sovg'a qilinganligi aytilmoqda. Bundan tashqari futbol to'pi va boshqa foydali narsalar ham berilgan. Prezident bu voqeani o'z bolaligi bilan solishtirgan. Men ham Kengsuv qishlog'iga yarim metr, ba'zan metrga yetadigan qorni yorib maktabga borganman. Bunday bolalar mamlakatimizning kelajagi, degan u. Jeparov bolaning ota-onasi va o'qituvchilarga ham minnatdorlik bildirdi. Nurzaman Aydilko'l nomli boshlang'ich maktabning eng yaxshi o'quvchilaridan biri hisoblanadi. U matematika va qirg'iz adabiyotini yaxshi ko'radi, rasm chizadi va futbol o'ynaydi. Oilada 6 farzandning 4-chisi. Bu voqea Qirg'iziston jamiyatida ijobiy aks-sado berdi. Ko'pchilik prezidentning bunday bolalarga e'tibor berishini olqishladi va tog'li hududlarda yashovchi bolalarning ta'lim olishidagi qiyinchiliklarga diqqatni jalb qildi deya baholashmoqda. Bugunchalik sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Muhim 24 sahifalarni kuzatishda davom eting. Videolarimizga like bosib, izohlarda fikrlaringizni qoldirishni unutmang.